Qolgan to'lovi qo'limga olganimdan keyin o'tkazib bersam bo'lmaydimi? Manga kelin botgan qizimizdan oilari yozdilar. Qizim sizga заказ bermoqchi ekan, o'zi aloqaga chiqolmayapti. Nomeri shundoq qizimga yozib yubora olasizmi deb man qizlariga yozib yubordim. Уже qizlari tanlab qo'ygan ekanlar. Har xil bir-biridan chiroyli diademalarni tashlab berdilar. Man ularni общий hisoblab berdim. 1 million 300 ming atrofida bo'ldi. Manga aytdilarki, bir hafta 10 kunda kerak, to'yim уже Misrda bo'ladi. Misrga jo'natishimiz kerak. Yasab bera olasizmi deb man, afsuski, u paytda заказ larim ko'pligi sababli bir hafta 10 kunda yasab bera olmayman. Uzog'i 15 kun ichida yasab beraman dedim. Ular ko'ndilar, mayli, 15 kun bo'lsa ham to'yga taqalib yetib kelarkan narsalar deb. Сразу to'lov qilib qo'yganlaridan keyin narsalarni yasashni boshladim. Orada yana 270 ming so'mlik narsalar заказ qildilar, ularni ham qo'shib yubordik. Man narsalarni 26 kuni Misrga uchib ketadigan tanishlariga доставка qilib berdim. Ular уже ertasi kuni narsalarni olib olishdi. Menga yozdilarki, rahmat kattakon, juda ham chiroyli chiqibdi narsalaringiz. O'zimga yoqdi deb yozdilar. Keyin mani esimga tushib qoldi, yana 270 ming to'lovlari borligi. 270 ming to'lovingiz bor ekan, to'lov qilib yuboring dedim. Xo'p, ertaga to'lov qilib yuboramiz deyishdi. Oradan 12 kun o'tdi, hali o'tkazishmadi. Yozsam, yozishmayapti. Man nima demoqchiman? To'g'ri, 270 ming unaqa katta summa emas, qolgan pulligini berishgan. Lekin hammamiz shunaqamizki, olgimiz kelgan narsa уже qo'limizda bo'lgandan keyin qiymati pasayadi. U narsaga yana pul to'lagisi kelmaydi, pul bergisi kelmaydi. Xuddi shunaqa holatlar menda boshida ko'p bo'lgani uchun 100% to'lovdan keyin доставка larni chiqazib beradigan bo'lganman. Deymiz, hammani insofini o'ziga bersin. Siz bu holatga tushganingizda nima qilgan bo'lardingiz? Kommentariyalarda fikringizni kutib qolaman.